Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun 17 avgust, imtihon jarayonlarining navbatdagi kuni va biz Paxtakor stadioniga keldik. İmtihon jarayonidan ham chiqib oldim, testlarni ishlab, 1-2,5 soat vaqt ichida testlarni ishladim. Test savollariga keladigan bo'lsak, savollar unchalik qiyin emas. Matematika majburiysi ham oson ekan. İloj borcha javoblar bilan ishlagan yaxshi. O'zbekiston tarixida esa menda ko'p yillar tushmadi. Hosillar bor edi. Funksiyadan ko'p tushgan ekan menda va geometriyadan 3-tami 4-ta bor edi geometriyadan ham. 2020 yılda imtihon topshirgan bo'lsam, unda bor savollarni men bu savollarda ham uchratdim. Sabr qiling deyishdi. Sabr qilyapmiz. O'ylayverib o'zimizga jabr qilyapmiz. Tushlarimiz folbin kabi ta'bir qilyapmiz. Biz ham bir quvonchga to'laylikda. O'qishga grant asosida kiraylikda. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun 17 avgust, imtihon jarayonlarining navbatdagi kuni va biz Paxtakor stadioniga keldik. Bugun kelishimizdan maqsad o'zim imtihon jarayonlariga kiraman. Shu muhitni ichkaridan partaga o'tirgan holda his qilish va savollari rostdan chiqqan abituriyentlar va ustozlarimiz aytgandek osonmi yoki qiyinmi? Buni o'zim ko'rib sizlarga yetkazaman. Bundan tashqari o'zim Toshkent axborot texnologiyalar universitetida tahsil olaman. 2-chi marta imtihonga kirishim. Bu imtihonlarga tayyorgarlik ko'rmaganman. Shu oldingi bilimlarim asosida imtihon topshirib chiqaman. Mana chiqdi. Mana nihoyat soat 6 da kirib ketgan. 9:30 da chiqdi. Yarim soat aka. Yarim emas-ku. O'zingiz boshlang aka. Yaxshi. İmtihon jarayonidan ham chiqib oldim, testlarni ishlab, 1-2,5 soat vaqt ichida testlarni ishladim. O'zim ham berilib ketib qoldim testlarni ishlashga. Xo'p, umumiy nazoratdan boshlab aytadigan bo'lsam, nazoratda birinchi pasport bilan ruxsatnomani tekshirib kirgizishdi va ichkarida Milliy gvardiya xodimlari shunchaki bir cho'ntakda nima bor yo'qligini ko'rishdi va ichkarida o'tib ketib kameradan qarab o'tishda davom etdik va biz stadionni orqa tomoniga to'g'ri kelib qolibman. Ancha yo'l yurib bordim. Undan tashqari o'tirganimda perevodchilar uchun bitta gapni aytib qolaman. Hozirda perevod ikkita holda mumkin bo'lgani uchun ko'pchilik qayta o'qishni ko'chira olmadi. Shu uchun birinchi kursdagi talabalar ikkinchi marta imtihon topshirishga majbur bo'lishmoqda. Ya'ni boshqa universitetga yoki sirtqi yoki kechkiga o'tkazish maqsadida kunduzgida. Atrofimdagilar bilan o'sha imtihon boshlanishidan oldin bir suhbat qilganimizda ular ham shu iqtisodda yoki transportnida o'qishar ekan. Ya'ni perevod qilish maqsadida ular ham imtihon jarayoniga kirishgan. Boshqa abituriyentlar atrofimizdagilar esa birinchi yil topshirishi shu universitetga kirish uchun, ba'zilari esa xuddi aytganimda perevod ko'chirish maqsadida. Test savollariga keladigan bo'lsak, savollar unchalik qiyin emas. Oson ekan. Ona tilini aytadigan bo'lsak, imloviy xatoni toping deydi yoki kelishiklar qaysi biri to'g'ri, xato shunaqa yoki vergul qo'yganda gapdagi ma'nosi o'zgarishini toping deydi. Matematika majburiysi ham oson ekan. Iloji borcha javoblar bilan ishlagan yaxshi. Ko'pchilik ustozlarimiz ham shuni aytishadi. Agarda javoblar bilan kelsangiz, javobini tezroq topa olasiz. Va ko'pisi mantiqiy, ya'ni mantiqiy deganda siz ko'p o'ylayman deydigan bo'lsangiz, lekin javob o'zida berilgan bo'lib qoladi. Ko'p o'ylashga hojat yo'q. O'zbekiston tarixida esa menda ko'p yillar tushmadi. Faqat bitta yil tushdi. 1993 yilda qaysi O'zbekiston qanday hamkorlik o'rnatgan degan, qolgani asrlar bo'yicha va hukmdorlar, ya'ni mana bu asrda qaysi hukmdor bo'lgan deb savollar tushdi. Matematikaga keladigan bo'lsak, matematikada va bu test Telegramda tarqalgan testlardan namunaviy, ya'ni aynan o'sha savol emas, o'sha tipdagi savollar mavjud. Ularda ham oson,
hosillar bor edi. Funksiyadan ko'p tushgan ekan menda va geometriyadan 3tami 4ta bor edi geometriyadan ham. Undan tashqari 2020-yilda imtihon topshirgan bo'lsam, unda bor savollarni men bu savollarda ham uchratdim. Ya'ni savollar takrorlanishi bor. 2ta yoki 3ta, adashmasam 2ta savolda raqamlar o'zgargan bo'lishi mumkin, lekin berilgan struktura xuddi o'sha narsa. Bunda ham asosiyda ham xuddi majburiyga o'xshab qandaydir uzun formulalar orqali emas, qisqa formula orqali yoki javobdan ketish orqali siz javob tez topishingiz mumkin. Va ingliz tiliga keladigan bo'lsak, ingliz tiliga ham bitta Telegramda tarqalgan rasmli savol bor edi. O'sha rasmli savol xuddi menda ham o'sha tushgan ekan va readingdan 3ta savol bor edi. Qolganlar nuqtalar o'rnini to'ldirish va yana boshqa savollar bor edi. Sabr qiling deyishdi, sabr qilyapmiz. O'ylayverib o'zimizga jabr qilyapmiz. Tushlarimiz folbin kabi ta'bir qilyapmiz. Biz ham bir quvonchga to'laylikda, o'qishga grant asosida kiraylikda. Bu detim qo'ydi-ku ko'p o'ylatib, testlarni ham belgiladik qoyillatib. Ota-onamiz baxtdan voy voy illatib, ko'zlarida quvonchini ko'raylikda. O'qishga grant asosida kiraylikda. Niyatimiz oliy unvon olish xolos va albatta yaxshi inson bo'lish xolos. Menga esa poytaxtda qolish xolos. Biz ham bir kerilib yuraylikda, o'qishga grant asosida kiraylikda. Ag'darilsin yelkadagi baland dog'lar, o'chib ketsin ko'ngildagi turli dog'lar. Bizni kutar baland bino so'lim bog'lar, biz ham to'yib-to'yib uxlaylikda, o'qishga grant asosida kiraylikda. Bir yil kutdik, 2-3 yil oz emas. Bizga grantdan pastroq soz emas. Bizchalik hech kim ishqiboz emas. Bilim bilan davlatimiz qo'llaylikda, o'qishga grant asosida kiraylikda. Quloq tutsin Xudo bizning nomamizga. Nasib qilsin talabalik hammamizga. Maqtanaylik tog'a xola ammamizga. O'lsak ham talaba bo'lib o'laylikda, o'qishga grant asosida kiraylikda. Sizga shubha qilganlarga jabr qiling. Tushingizni faqat yaxshi ta'bir qiling. Duo qiling, duo qiling, duo qiling. Hammamiz quvonchga to'laylikda, o'qishga grant asosida kiraylikda. Abituriyentlar uchun ajoyib she'r va biz ham xohlardik-ku barcha abituriyentlar, talabalar safida bo'lishlarini. Bugungi sizlarga bir yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz va reportajimiz shundan iborat edi. Barchaga rahmat, xayr, salomat bo'ling.